Assalomu alaykum qadrli do'stlar, siz ATHUS kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Adobe XD da artboard tuzishni o'rganamiz. Ya'ni artboard haqidagi barcha savollaringizga bugungi video darsligimizdan javob olasiz. Darsligimizni boshlashdan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Bo'lmasam, darsligimizni boshlaymiz. Adobe XD dasturiga kirganimizdan so'ng dasturning pastki qismida Start New Design bo'limi joylashgan. Ushbu bo'limda ko'rishimiz mumkin mobil telefonlar, iPadlar va veb-saytlarga tegishli o'lchamdagi bir necha artboardlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni mobil telefonlarga tegishli kerakli o'lchamdagi artboardlar bu yerda joylashgan. Yo'q bo'lmasam iPadga tegishli kerakli o'lchamdagi artboardlar esa bu yerda joylashgan va veb-saytlarga tegishli artboardlar esa bu yerda. Endi bu yerdan o'zingizga kerakli o'lchamni topa olmasangiz, mana bu yerda o'lchamni kiritib ham artboard yaratsangiz bo'ladi. Misol uchun 500 ga 600 o'lchamdagi artboardni yaratishimiz uchun o'lchamni kiritamiz va ushbu belgining ustiga bir marta bossak agar Adobe XD o'sha o'lchamdagi artboardni ishga tushiradi. Endi bunga buning xususiyatlari ekranimizda o'ng tarafida joylashgan, ya'ni mana bu yerda biz razmerni kiritsak bo'ladi, enini va bu yerda esa bo'yini o'zgartirish kiritsak bo'ladi. Nomini o'zgartirish uchun custom number 1, ya'ni buni ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, boshqatdan, ya'ni takroran nom bersak bo'ladi. Qaysi mavzuda ishlayotgan bo'lsangiz, o'sha mavzuga oid biron bir nom berasiz. Biz hozircha kanalimiz nomini beramiz, ya'ni ATHUS deb. Mana do'stlar, nomni ham o'zgartirishni ko'rib chiqdik. Endi bu yerda enini o'zgartirsak bo'ladi, razmerini. Misol uchun keling 800 qilamiz enini razmerini mana bunday holatda. Yoki bo'lmasam buni 400 qiladigan bo'lsa agar 800 ga 400 o'lchamdagi artboardni ko'rishimiz mumkin. Agar artboardni uzoqlashtirish yoki bo'lmasam yaqinlashtirmoqchi bo'lsangiz, shunchaki Ctrl Alt tugmalarini bosgan holda sichqonchamizni joystigini aylantiramiz va mana bunday holatda uzoq va yaqin qilish imkoniyati bizda mavjud. Endi uni tik holatda ham keltirsak bo'ladi, ya'ni mana bunday holatda. Yoki bo'lmasam yotiq holat kerak bo'lsa, mana bunday ushbu funksiyalardan foydalanib ishlasangiz ham bo'ladi. Endi keling artboardimizga rang berish imkoniyati ham bizda mavjud. Ya'ni mana bu yerdan ushbu belgini olib tashlaydigan bo'lsak, shaffof holatda artboard yaratamiz. Agar rang bermoqchi bo'lsak, belgining ustiga bir marta bosamiz, ya'ni belgilaymizda mana bu yerdan xohlagan rangimizni berishimiz mumkin. Agar solid color, ya'ni bir xil turdagi rangni bermoqchi bo'lsak, agar solid colordan foydalanamiz. Agar ikki xil turdagi rangni bermoqchi bo'lsak, liner gradient turidan, ya'ni funksiyasidan foydalanamiz. Ya'ni birinchi nuqtani tanlab unga rang kiritamiz. Misol uchun keling qizil rangni kirita qolamiz. Ikkinchi nuqtani tanlab bu yerdan pushti rangni tanlaymiz va o'zingiz mana bu yerdan sozlash imkoniyati ham sizda mavjud bo'ladi. Mana bunday holatda, ya'ni sozlashingiz mumkin. Rang turlari, ya'ni rang tipini mana bu yerda o'zgartirish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. RGB va HCB rang turkumlari, ya'ni tipi mavjud 3 xil nimadagi. Yoki bo'lmasam mana bu yerdan Radial Gradient ham mana bunday holatda ham rang bersak bo'ladi artboardimizga. Mana do'stlar, rang berishni ko'rib chiqdik. Biror narsa o'rgandingiz degan umiddaman. Endi keling buni rangini o'z holatiga qaytaramiz, ya'ni oq nimasini beramiz. Keling artboardimiz, ya'ni dizayn yaratayotgan vaqtimizda bizda o'lcham kerak bo'ladi, ya'ni Adobe XD da grid funksiyasi mavjud. Agar bu funksiyani yo'qotadigan bo'lsak, mana bunday o'lchamda ko'p katakchalarni ko'rishimiz mumkin. Bu layout deb nomlanadi. Ushbu layoutlar sonini ko'paytirish imkoniyati bizda mavjud. Hozir 4 turgani sababli bu yerda 4 ta layoutni ko'rishimiz mumkin. Endi keling bu layoutlar sonini mana bunday holatda ko'paytirish imkoniyati ham bizda mavjud. Agar 5, 6, 7 ta qilmoqchi bo'lsak, shunchaki rangni, ya'ni
sonni kiritasiz, bu yerda raqamni misol uchun 7 kerak bo'lsa, 7 ta layt bo'lsa, 7 ni kiritasiz. Endi keling, ular orasidagi masofani qisqartirish yoki masalan kattalashtirish uchun mana bu narsadan foydalanamiz. Mana laytlarimizni o'zini kichiklashtirish yoki kattalashtirish imkoniyati bizda mavjud. Bu ko'pincha shu dizayn ustida ishlayotgan vaqtimizda aniq bir o'lchamni ishlash imkoniyatini beradi. Endi yo'q bo'lmasa mana do'stlar, bundan ham o'zgartirish kirsak bo'ladi. Endi keling, ikkinchi turi bu katakcha turi, ya'ni setka turidan foydalanish imkoniyati ham bizda mavjud. Mana do'stlar, mana bu yerdan o'zingiz bayog'i tekstlarni to'g'ri yozish uchun mana bunday millimetr, ya'ni nima desam ekan, jadvaldan ham foydalansangiz bo'ladi, lineykadan. Mana do'stlar, endi keling, bu katakchalar sonini ham ko'paytirish imkoniyati bizda mavjud, yoki bo'lmasa kattalashtirish imkoniyati, yoki bo'lmasa kichiklashtirish. Bir qiladigan bo'lsa agar, bu ko'rinar ko'rinmas bo'ladi, ya'ni mana bunday holatda yaqinroq ko'rsak katakchalarni ko'rishimiz mumkin. Bu endi dizayn yaratgan vaqtimizda aniq o'lchamni ishlash imkoniyatini beradi. Katakchalar sonini ko'paytirish uchun bu yerda raqam kiritishimiz kerak. Misol uchun 60 qiladigan bo'lsa agar, mana bunday holatda keladi. Endi layers paneliga e'tiborimiz qaratamiz. Bu yerda yoqadigan bo'lsak, layers panelimizni bu yerda @uz mana nomli artboardni ko'rishimiz mumkin. Hozir bizda ish maydonimizda bitta artboard mavjud bo'lgani uchun bu yerda bittagina artboardni ko'rsatyapti bizda. Agar bir necha artboardlar bo'lsa, bir necha artboardlarni ko'rsatadi. Keling, biron bir artboard yaratamiz, ya'ni buni ustiga bir marta bosamiz va biron bir artboardni o'zimiz chizib olamiz. Kelamiz. Mana artboardni chizib oldik. Endi ushbu artboardimizga ham nom beramiz. Misol uchun ikki marta bosamizda shunchaki YouTube deb nom berib qo'yamiz. Mana do'stlar, bu yerda YouTube va @uz nomli artboard mavjud bo'ldi, ya'ni paydo bo'ldi. Qaysi artboardni o'zgartirish kiritmoqchi bo'lsangiz, o'sha artboardni layers paneldan belgilaysiz va o'zgartirish kiritasiz. Misol uchun YouTube'ga artboard, ya'ni YouTube nomli artboardga o'zgartirish kiritmoqchi bo'lsak, rangini o'zgartirmoqchi bo'lsak, shunchaki bu yerdan rangni o'zgartirasiz, ya'ni buni belgilagan holda. Mana ko'rib turganingizdek, artboard haqidagi barcha savollaringizga javob oldingiz degan umiddaman. Agar darsligimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yamiz. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr-salomat bo'ling.